Assalomu alaykum hammaga. Bugun sizlarga o'rgatadigan strategiyam Ganfa instrumentining bitta sekretli yo'nalishlaridan bittasini sizlarga o'rgatib tushuntirib beraman. Xo'p, Ganfa instrumentini YouTube'dan, Instagram'lardan ko'rgan bo'lsanglar, ko'pchilik treyderlar sizlarga o'rgatmoqchi bo'lishadi. Afsuski, u treyderlarning o'zi ham hali ko'pchilik bu instrumentni qanaqa to'g'ri ishlatish kerakligini bilmaydi. Xo'p, bugun sizlarga bitta sekretli yo'nalishlardan bittasini o'rgatib tushuntirib beraman. Xo'p, birinchi qiladigan ishimiz H1 time frame'ga o'tasizlar. Настройкаga kirib, shikali liniyadan zafiksировать отношенияni yoqib, koordinatani 1 qilib belgilaysizlar. H1 time frame'da turganimiz uchun koordinatani 1 qilib belgilaysizlar. Xo'p, keyingi qiladigan ishimiz bizga kerak bo'ladi globalniy high yoki bo'lmasam low. Ikkita narsa kerak bo'ladi. High yoki bo'lmasam low. Gradus o'lchaydigan liniyani olamiz. High dan 45 gradus o'lchaymiz. Настройкasiga kirib 45 gradus qilib high dan hisoblaganimizda e'tibor beringlar. Minus qilib hisoblaysizlar. Low dan hisoblaganda plus qilib hisoblaysizlar. 45 gradus hisoblaymiz. Keyingi qiladigan ishimiz Ganfanni xuddi o'sha gradus o'lchagan high dan hisoblab Ganfanni 1/1 liniyasini 45 gradus bo'yi hisoblagan liniyamizni ustiga qo'yamiz. Xo'p. Keyingi qiladigan ishimiz low dan o'sha gradus o'lchaydigan instrumentni olib 45 gradus o'lchaymiz. Ganfa instrumentini olamiz. 45 gradus o'lchangan liniyani ustiga Ganfanni 1/1 liniyasini qo'yamiz. Ko'rishinglar mumkin. Bozorda Ganfa instrumenti qanaqa to'g'ri ishlatilishi kerakligini, bozorda qanaqa har bitta zona, har bitta gradus qanaqa obработка bo'lganini ko'rishinglar mumkin. Hop. Selga setup bergan. Hop. 2/1 liniyani buzgan, atkat berib bayga setup bergan. Har bitta bozorda harakati Ganfan liniyalari orasida yuribdi. 2/1 liniyani har kelganida setup bergan. Har kelganida bayga setup bergan. Hop. Ko'rsanglar bo'ladi. Qanaqa ishlaganini o'zinglar bozorda qo'llab, o'zinglar uchun backtest qilib, historiyaga o'tib, backtest qilib qanaqa ishlashini, Ganfa instrumenti aslida qanaqa to'g'ri ishlatish kerakligini o'zinglar backtest qilib, yana ham chuqurroq o'rganib olsanglar bo'ladi. Hop. Buzib o'tgan, ustiga o'tirib 8/1 gradus buzib, bitta atkat berib bayga qarab harakatlangan. Xo'p, endi boshqa globalniy high, boshqa globalniy low olib hisoblab ko'ramiz. Hozir mana bu high bilan lowni hisobladik. Endi mana bu globalniy high bilan lowni hisoblaymiz. Highdan 45 gradus tortamiz. gradus o'lchaymiz. Lowdan 45 gradus o'lchaymiz.
Ganfa instrumentini olib, haydan 45 gradusni ustiga 1/1 liniyasini qo'yamiz. Endi xuddi shunaqa lowdan ganfa instrumentini 1/1 liniyasini 45 gradus ustiga qo'yamiz. Вот. Hozirgi high low'ni hisob kitobini ham qanaqa обработка bo'lganini ko'rsanglar bo'ladi. Вот, har bitta gradusga narx kelganda qanaqa orqasiga qaytarib o'rganini. Вот, keyin bayga qarab urib o'rgan. Xo'p, вот. Bayga setup bergan, tepaga borganda selga setup bergan. Har bitta zona juda ham idealniy ishlab bergan. Bayga setup bergan 4/1 gradusga kelganda. Вот. Ko'rsanglar bo'ladi. O'zingizlar uchun ham bu strategiya tugagandan keyin kompyuteringlarni ochib, backtest qilib, qanaqa ishlashi kerakligini backtest qilib o'rganib olsanglar bo'ladi. Bozorda juda ham kuchli ishlaydi bu strategiya. Hop. Bu yoqda ham selga setup bergan. Har bitta zona juda ham idealni ishlagan. Borgan 1/1 liniyani o'zi ham selga qarab kuchli impuls bilan o'qizib o'rgan. Любой bitta globalniy high, globalniy low'ni olib hisoblasanglar bo'ladi. Xohlasanglar mana bu high yoki bo'lmasa mana bu low'ni olinglar. Mana bu high, mana bu low. Farqi yo'q. Har bitta globalniy high, globalniy low bo'lishi shart. Juda ham kichkina time frame ga o'tib ketmaysizlar. Eng kichkina time frame H1 bo'lsin. H4, H1 da juda ham idealni ishlaydi. Xo'p, bugungi sizlarga o'rgatmoqchi bo'lgan strategiyam shu. Hammaga manfaatli bo'ldi degan umiddaman. Bizani YouTube'da ko'rib turganlar bo'lsa, yangilar bo'lsa, Telegram kanaliga обязательно o'tib olinglar. Sizlarga juda ham kerakli bo'lgan ma'lumotlar, matematik ma'lumotlar va har kunlik signallar berib boraman. Hammaga rahmat, manfaatli bo'ldi degan umiddaman strategiyani. Hammaga omad, charchamanglar.